Assalomu alaykum, hurmatli YouTube tomoshabinlar. Yine Xonqa Alajaydamiz bizlar hozir. Bir akamiz shu uyida shunday bir magazin ochib qo'yibdi ekan, vajlari arzon ekan. Telefon nomerlarini qo'yamiz, shu savdolashib netaverasizlar, hamma vaj bor ekan. Hozir ichkariga kirib ko'ramiz. Yine shu do'konchi ustamiz. Bu adresni aytib berasizmi? Adres Xonqa Alajay. Hozir Shirin mahallasi, Omon ustani uyi desa hamma biladi. Ha, Amon usta deb kelaveradilar. Omon ustani uyi neri desa hamma biladi. Ha, sizlarda o'zi ustaxona ham bor ekan, ha, shunday. Omon servis xizmati ham bor. Servis xizmatlari hammasini tuzatib berasizlar. Shunda motopompa, nov bo'lishidan qat'iy nazar, bulardan hamma vajini запчасть ham bor. Xitoyda chiqqan bo'lsa, nov narsa bo'lsa, hammasini tuzatib o'tiribmiz, xudoga shukr, hammasini. Ha, shunga boshdan bir telefon nomeringizni aytib bersangiz, yo ishlab turadigan nomerni pastda. Nomerlar 33lik 099 60 20, keyin 88lik 364 64 05. Ana shu nomerlarga telefon ursangizlar, buzilgan vajlaringiz bo'lsa kelib, запчасть ham o'zingda, hamma vaj o'zingda kelaveradi ekansizlar. Yana motopompalarimiz bular оптовый. Оптовый muraviylari, antifriz, kiks оптовый lar ham bor. Оптовый lar hamma vaji bor. Bu motopompalarimizning ham bu kattaroq xil 100lik ham tiyindagisi. Motor ham 100lik, dan ham 100lik buni. Bu chiqaruvchi tarafi bilanki 100lik bo'ladi va yana 76 motor bo'ladi. Ha, bu 76lik motor ekanda, lekin chiqaruvchisi 100lik ekan, ha. Bularning pullari nechik buning? Bular 700, bular 1 million 600 desalar kelishib ustida bir оптовый ham qo'shib beriladi shundaylar shu yerda keyin vaqtida. Ha, молодец. Bu yerda yana bu мотопила larimiz bular, ha? Бензопила lar. Бензопила mi? Бензопила lar 900 dan tutib 550 gacha bor. 3-4 xillarda. Qimmati, arzoni, uni ham ustida kelishib taxlab beramiz. Endi ishlatib yurganlari bo'lsa, uzatib, запчасть ini ham qo'yib, shu yerda servis xizmatlari bor. 76 pompalangan. Bunda Ha, shu 76. рукав i bilan keladi, bu рукав siz keladi, uni go'yoki 1 million 100 orti 1 million 300. Buni ham ustida kelishib, оптовый lari qo'shib beriladi hammasini. Ha, 1 million 100. Orti 20 metr рукав bo'lsa 1 million 300. Ha. Buni ham kelishib beramiz yana ustida. Va ko'p odam motopompani jasamagan deb so'rab beradilar. Yana 1 million 100 ekan. Chiqqan. Endi bu narsalarimiz Bular elektr muraviylarni reduktorlari bular arka tarafi. Hamma xilisidan bor. Ko'p. Kelaveradilar, gitgan bo'lsa, shu yerda o'zimiz qo'yib ham beramiz. Запчасть ham o'zimizda bormi? Shunda bu nelar reduktorlar necha so'mdan bular hozir boshlanib? Bular 400 dan boshlaydi 500 gacha. Buni yana reduktorni yana kuchliroq xilisi bor, keyin azizroq xilisi bor. Shunga qarab, pulga qarab, sifatini qarab chiqadi pulidan. 4 xil variantda kelib turibdi hozir bular. Va endi elektromobilning shu gajlarni to'g'ri bergan bo'lsangizlar, shu yerga kelsangizlar, servis xizmatlari ham bor ekan. Зарядчик lar ham bor, akkumulyatorlari, benzin motorlari ham запчасть lari bor, karburatorlari, farlari bor. Tok beradigan dinamo, reduktorlari, kardanlari bor, скорость depaki, ручной lari, zamon kilitlari hammasi bor. Yana endi ko'rib boraverasizlar, hamma narsasi bor ekan. Bu yerda amortizatorlarimiz ham bor o'xshaydi. Bular ham amortizatorlar ham endi akkab qo'yib turibmiz, endi ko'paytiramiz xudo xohlasa, hozir показа ko'rib turibmiz endi ostan akkab. Bu yoqlar ham hozir aytib turibdi, bir arendaga o'tirdik do'konda deydi, shuning uchun hozir uyda ochdik deb turibdilar. Shu uyina kelib, shu yerda xudo xohlasa endi arzonlashtiradilar ham o'zlari. Bu amortizatorlar necha so'm ekan bu? Amortizatorlarimiz pullar chiqmadi, lekin keldi bular endi pullar endi ma'lum bo'ladi xudo xohlasa. Ya'ni 76 pompalarning запчасть lari hamma o'zi bor. Ha, Olsa 70. kerak bo'lsa noldan kurab chiqqizsam bo'ladi, hamma narsasi bor. Mana motopompalarni polni kurasa bo'ladi ekan. Rami, bloki, benzin baki, motorning ichida запчасть lari hamma o'zi bor. Yine baklari hamma o'zi kurasa bo'ladi ekan yana aytgandek. Yan tarafi 10 litrlik dori sepakning запчасть lari. Yine bu yog'imiz 10 litrlik dori sepakning. Yan taraf yer suradigan apparatlarniki bular. 190, 192 motorlar запчасть lari, benzin baki, bloki, hamma narsasi bor. Yer suradigan запчасть lar hamma o'zi bor. Бензопила ning запчасть lari, sepi, hamma narsasi bor buni. Yine zo'r. Yer suradigan apparatlarning yine pichoqlari bor bunda yine. Заводской pesetli keladigan filizi yine, uzun filizi. Ha, bizlardan birisi toza shu yer suradigan oluvdi. Buni teris qo'yib berib sindirib tashlabdi ekan boyag'idan. Shundayda to'sam bo'ladi. O'ng chapi bo'ladi yine, o'ng chapi durib. Ha, o'ng chapi bo'ladi ekan. U tushunmasdan shu teris qo'ygandan sindirib tashlagan ekan. Pechat bosilgan чистый Xitoyniki. Заводской shu. Ha, bularni donalab sotiladi boya komplektmi? Dona sotiladi, komplekt ham shu kelishib beraveramiz. Donasi necha so'mdan buni? Donasi 25 ming so'mdan chiqadi donasi. Bu uzun filosi qalinidan bu. Ha, yaxshi xillari. Buni zo'r. Bu yoqda Vasavetning zapchaslar. Запчасть lari bor, ularni ikki klubni hammasi bor. Xudo xohlasa. Yana Vasavetning ham hamma запчасть i bor ekan. O'zaradan apparatlar запчасть lari ham bor. Yani. Ha. O't o'ratirganning bularning nelari yilka qo'yib, yani neni o'ratirgan, tarvatirgan. Pichoqlari bor. Bunda disklari bor, yine yaxshi xilisi sifatlilari bor. Ha, disklarning har xilisi bor ekan. Ha, bu yerda bu ozroq pedallari bor. Bular ham yaxshi ishlaydi, buni ko'p odam buni yaxshi qarab olib turibdi. Zo'r. Bu radiatorlar ham bor ekan yani. Radiatorlar mototsikllarki bu, murovaylaki. Ha, Dizel ha. motorlar. Bu yog'imizda dor sevaklar bular, ha? Bu dor sepaklar. Bu dor sevaklar ham Dor sepakda 800-750 chiqadi. Kelishtirib beramiz ustida shunday kelsa. 800-750 chiqadi. Bular ham shu avtoli bonusini qo'shib beriladi hammasiga. Avtobuslar ham qo'shib beriladi ekan. Bemalol uzattirib ham ketish mumkin. Ko'nalarni shunday servis xizmatlari bor ekan. Bizlar ham hozir bir motopompani uzattirmay kelib, shu yerda bir yo'l qo'shib qoldik. Uzattirib turibmiz. Hamma narsamiz bor ekan yana. Şimdi nasoslar, Faysal nasoslar, glubinkalar bor pastda. Yana bular ham orqaga tashlab netib o'ratirgan bular, ha? Ha. Yana shunday nasosimiz ham bor ekan. Hozir ko'p odam mendan so'rab beradi. Bu 50lik axir, ba? Yo 40likmi? 40lik o'xshaydi, 40lik. Ha, 40lik. Обмотка mis 100%. Ha, mis. 1 million 200 ming. Medniy провод yozilib turibdi, 100% misdan. Misdan shundan olsangiz qo'ng'isdan ishlatib turibdi. Men o'zim ham qo'yib berib qo'yibman qo'ng'ishilarga dim zo'r ishlab turibdi. Shundan ham qo'ysangizlar bo'ladi. 76lik, 100likning ichine tashlasangizlar ikki tomorqani ham sug'arsa bo'ladi. Dim zo'r nasos ekan. Hozir endi ko'payadi deb turibdi, vibrlari kelib olib ketishlaringiz mumkin. Toza ochilgan endi rom qidirib yurganlar ham ko'p, 76. Bor, ko'p. Cheklanmagan miqdorda. Ha. Shundan ham ko'p sinib qoladi, netib qoladi. Ish tozalarini ham qo'ydirib ketsangizlar ham bo'ladi. Shlankalar bor, 100lik, 76lik. 100lik, 76lik yana so'ruvchi shlankalarimiz ham bor ekan. Telefon nomerlarini yana bir aytib o'tdik. Shu telefon nomerlarga bemalol murojaat etaverasizlar. Adresini ham tushuntiradilar. Bemalol kelaverasizlar. Usta buvalarimiz yana bu yoqda ustaxonasi ham bor ekan o'zlarining. Shu yerda remont etib beraveradilar. Bemalol kelaverasizlar.